Yana tejamiz, tejamkorlik masalasida muhim bo'lgan narsalardan bittasi, Alloh bergan ne'matlardan bittasi suv. Suvni qadriga suv yo'q joydagi insonlar yaxshi yetadi. Mana hozir shunaqa bir xalqlar bor, millatlar bor, Afrikada, boshqa davlatlarda, hatto Yevropada ham eng qimmat narsa nima deb so'rasangiz, suv deydi. Odamlarni televizorda ko'rsanglar, ana loyqa suvlarni minnasa qilib ichayotibdi. Yo'q. Demak, bu muhim narsa. Buni ham miqdori bor, qadari bor. Uni bor ekan deb isrof qilish esa bu musulmonchilik emas. Chor kitobda aytadi. Dar labi daryo bishinu obro sarf nakun. Daryoni labida o'tirib, daryoni qirg'og'ida o'tirib, daryo-ku bu, buni cheki yo'q buni. Buni qanchaligini hech kim bilmaydi deb isrof qilma deyapti. Bo'lmasa daryo u. Siz olgan bir chelagingiz yoki bitta tog'orangiz yoki bir kattaroq idishingiz bilan u suv kamayib qolmaydi, lekin bilgin, bu boragan deb isrof qilish, bemalol ishlatish yo'q bu. Degan ma'noda hadislar ana shundoq muhim go'zal hikmatlar borki, biz farzandlarimizga o'rgatayotganda, bolam, tahorat qilayotganda suvni kamroq och. Kamiga ham tahorat qolasan, ko'piga ham tahorat qilsang bo'ladi. Lekin kam suv ishlatsang, dinni aytganini qilgan bo'lasan, ko'p ishlatsang isrof qilgan bo'lasan. Alloh taolo isrof qiluvchilarni suymas deya biz otalar farzandlarimizga shu narsani o'rgatishimiz kerak. Mana tahoratxonaga kirsangiz, ba'zilar bu endi ko'p yildan beri namoz o'qiyotganlarda ko'rmaysiz. Yangi namozga kirganlarda ko'rasiz. Suvni katta qilib ochib qo'yadi. Endi qo'lini yuvib olgan, betini yuvib olgan artish kerak, suv ochiq turibdi. Qanday vijdon ichida shu inson? O'chirib qo'y, oyog'ingni yuvguncha qurniydigan bo'lsang, suvni o'chirib qo'y, oyog'inga kerakmi yana suvni yo'q? Bu narsani biz siz o'rgatishimiz kerak.